Rasvetkalari bilan ushbu go'zalliklarni ko'rsatib chiqaman qiziljonlar sizlarga. Вообще chiroyli qizlar, o'zini sevadigan, didi nozik, uncha-muncha narsaga nima deydi, ko'ngli to'lmaydigan opa singillarimiz bo'ladi-yu, injiq. Mana hozir rosa injiqman qizlar. Shunaqa opa singillarimiz uchun zo'r variant ekan. Qaranglar. Judayam nozik didli bo'lsanglar, qanaqa oyoq kiyim olishni bilmay yurgan bo'lsanglar, mana shu qatorimizni sizlarni kutib oladi. Do'konimizda har xil turdagi hamma opa singillarimizga oyoq kiyimlar ham, sumkalar ham bor. Bemalol kiyaverasizlar. Bularni qaranglar, qanaqa chiroyli.